oddiy tilda aytganda, men yoshlar kanali mahsulotiman. Meni o'sha maktab tarbiyalagan. Men o'sha maktab bitiruvchisiman. Ronaldoda 1,5 yilcha, Messida kamida 2 yil. Xetafe bilan Sevilya o'ynasa ham bir alohida hikoya u. Men unga alohida yondoshaman. Agar o'sha yerda qaysidir murabbiy bo'lganda ko'rsatib o'lardi. Gollar, xavfli vaziyatlar, o'sha kadrlarni ham to'xtatinglar deyshgan. U kadrlarsiz tug'dan turgacha ko'rsatuvni qilib bo'lmasdi. Butun dunyo ishlatadi, hamma uchun tushunarli bitta so'zdan iborat. Biz o'yindan tashqari holat degunimizcha ofsayd. Bu oddiy misol. Menga ko'p ma'lumot ochiq. Men ko'p narsani bilaman. Lekin ko'pi oshkor qilinmaydigan ma'lumotlar. Sharhlovchilarda bitta yozilmagan qoida bor. Gap faqat uxlamay o'tirishda emas-da. Miya sharh davomida juda ko'p operatsiyalarni amalga oshiradi. Buni muammo sifatida so'rashsa yetamiz, so'rashmasa kasbimizni yaxshi ko'rib ishlayveramiz. Bilaman, shunaqa bo'lishi kutilyapti, muzokaralar ketyapti, lekin hali imzo qo'yilmagan, pechat qo'yilmagan, u rasmiy emas. Men uni olib chiqa olmayman. Oxiriga haligi quloqdagi inkomga tugat deb vohma bilan gapirgandan keyin tugatardik. Kutamiz davlatga yo'lida. Nima bo'lmasdi? Ular vaqtida kelardilar. Vaqtli kelardilar. Bu xavotirga tushdim men. Hattoki ingliz tilini biladiganlar ham sinxron tarjimada qiynaladi. Bu sinxron tarjima bitta kasb. Balki o'shanda ishni to'xtatib turib o'qishim kerak bo'lganmi deb ham o'ylayman. Assalomu alaykum, hurmatli Yashin TV kanali tomoshabinlari. Sizlar bilan men Xudobergan Fulug'bek va bizning bugungi mehmonimiz O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi media bo'limi rahbari, sport sharhlovchisi va jurnalist Davron Fayziyev. Assalomu alaykum Davron aka. Assalomu alaykum. Avvalambor intervyuga vaqt ajratganingiz uchun minnatdorchilik bildirib qolamiz. Sizlarga rahmat. Davron aka, ilk savolim 2021 yil so'ngida O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi media bo'limi qo'l kiritgan mukofot bilan avvalambor tabriklab qolaman. Rahmat. Shu o'rinda mana shu media bo'limi haqida so'ramoqchi edim. Media bo'limida necha nafar xodim faoliyat yuritadi va u yerda media bo'limining asosiy vazifalari nimalardan iborat? Endi O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi media bo'limida bevosita o'tirib faoliyat olib boradigan, ya'ni bitta xonada faoliyat olib boradigan xodimlar bor. Undan tashqari bizda o'sha barcha hududlarda, assotsiatsiyalarda media bo'limlari bor. Ya'ni safimiz keng, birga o'tirib ishlaydiganlarimiz, o'sha texnik xodimlarimiz bor, redaktorlarimiz bor, foto, video mutaxassislarimiz. Shuningdek, UFA'da bitta yaxshi ish yo'lga qo'yilgan, har bitta terma jamoani video tahlilchisi bor. O'sha video tahlilchisini biz terma jamoalar bo'limidan iltimos qilib, o'sha video tahlilchilar yetakchisi bor, Jamoliddin Solihov, uzoq yillardan beri milliy terma jamoada video tahlilchi bo'lib ishlaydilar. Ularning yordamchilari bor, ulardan iltimos qilib biz media bilan og'zaki bir gentlemanlik kelishuviga erishganmiz. Ular ham yordam berishadi. Shu orqali biz video kontentni sal rivojlantirishga muvaffaq bo'ldik. Shuningdek, hududiy assotsiatsiyalardagi media bo'limi vakillari bizga doimiy ravishda materiallar jo'natib turishadi. Mana shunday bir tizimli tarzda ishni yo'lga qo'ygandik. Xursandmiz, chunki hozirgi kunga kelib o'sha matbuot xizmatlari deylik, nafaqat futbolda, nafaqat sportda, har qaysi yo'nalishda o'sishga erishdi. Oxirgi yillarda, misol uchun, ko'p tashkilotlar, vazirlik bo'ladimi, katta kompaniyalar bo'ladimi, matbuot xizmatini o'sha media studiyaga aylantirdi va u yerda o'zi kontent tayyorlashni boshladi. Deylik, avvalgi davrda bu qiyin edi, texnik jihatdan ham ko'pincha baribir qandaydir bir
xususiy studiyalarga murojaat qilinardi, roliklar tayyorlash, video reportajlar tayyorlash uchun yoki televideniyaga murojaat qilinardi. Hozir ham biz hamkorlikda ishlaymiz hamma telekanallar bilan, sportga ixtisoslashgan saytlar bilan. Biroq shu o'rinda o'zimiz ham qo'ldan kelgancha video kontentlar tayyorlashga kirishganmiz. Fotodan tashqari bular deylik har bitta terma jamoa, bu faqat milli terma jamoaga tegishli emas, har bitta terma jamoani faoliyati o'sha roliklarda translyatsiyalarda hatto yoritib boriladi. Translyatsiya yarim professional translyatsiyalar, ya'ni PTS emasu, lekin bir necha kameradan iborat jonli translyatsiyalarni ham YouTube'da yo'lga qo'ydik. Milli terma jamoadan tortib, hattoki milli terma jamoa misol uchun safarda o'ynaydi, safarda nazorat uchrashuvlari bor. U rasmiy o'rtoqlik o'yini bo'lmagani uchun u yerda ko'chma televizion stansiya ishlamaydi. Biz o'zimiz o'sha bir nechta kameralarni joylab turib, uni kichik bir pultga ulab turib, YouTube'da muxlislar baribir qiziqadi jamoaning o'yiniga. O'sha translyatsiyani yo'lga qo'ydik. Lekin bu faqat milli terma jamoa bilan cheklanib qolgani yo'q. Ayollar futbolida ham qildik buni, deylik, futzalda ham amalga oshirdik. Yoshlar, o'smirlar, har bitta yosh toifasida terma jamoada buni amalga oshirdik va bu amaliyotni yana kengaytirishga qaror qildik. Bitta plus tarafi bo'ldiki, bolalar turnirlari bo'ladi, har xil bolalar, o'smirlar futbolidagi turnirlar bo'ladi. Va o'sha turnirlarni ham YouTube'ga jonli translyatsiya qildik. Bu orqali bolalar futboliga qiziquvchilar, shuningdek ota-onalar, o'sha bolalarning yaqinlari hamma YouTube orqali o'z o'yinlarini ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldi. Endi hammasini bitta deylik YouTube kanalimizda qamrab olishimiz qiyin bo'ldi. Shuning uchun har bitta hudud o'z translyatsiyasini o'z hududi kanalida amalga oshirdi, o'z hududi Telegram kanalida xabarlar chiqarishni boshladi va hozirgi kunda o'sha faqatgina bizning media yo'nalishimiz bittagina UFA'ni rasmiy kanallari bilan bog'liq emas, balki har bitta hududda o'z ijtimoiy tarmoq kanallari borki, ular aktiv tarzda ish yuritishyapti. Endi men o'ylashimcha o'sha bizning tanlanishimiz, e'tirof etilishimiz ko'proq shu ishlar bilan bog'liq. Men bekorga har birtasini detallar bilan sanab o'tganim yo'q, chunki bu jamoaviy ish, futbol jamoaviy o'yin deymiz-ku, futbolda faoliyat yurituvchi deylik kadr ortidagi, maydondan tashqaridagi xodimlar ham aslida jamoaviy ishni amalga oshirishadi va buning hammasiga poydevor, mana shu sanab o'tganlarimning hammasiga poydevor bizni futbol assotsiatsiyamiz rahbari Absalom Abdumavlonovich bizga hamma texnik imkoniyatlarni taqdim etdi. Texnik imkoniyatsiz uni amalga oshirishning iloji yo'q edi. Bizga o'sha kameralar, fotoapparatlar, studiyalar nimaki kerak bo'lsa, bu ishlarni amalga oshirish uchun hammasini taqdim etishdi va biz bundan maksimal ravishda foydalanishga harakat qilyapmiz. Shaxsan o'zim va sizning muxlislaringiz uchun qiziqarli bo'lgan savol bermoqchiman. Davron Fayziyev ilk marotaba bevosita stadion orqali tomosha qilgan futbol uchrashuvi va Telegram orqali tomosha qilgan futbol uchrashuvi. Eslay olasizmi? O'zi ko'pincha aytamanki, menda unaqa haligi muhim voqealarni deylik hayolimdagi arxivga yoki boshqa bir arxivlarga muhrlab qolish odati yo'q. Lekin hozirga kelib mana shu odatim yo'qligiga o'zim urushamanda. Birinchi marta futbol sharhlaganim, birinchi marta boshlovchi sifatida efirga chiqqanim eslab qolmayman. Bir qanaqadir qayerdadir yozib qoldirmayman. O'tib ketadi oddiy voqeada, juda bir urg'u bermayman bu narsaga. Endi birinchi stadionga tushganim taxminan shu 10-11 yoshlarda bo'lsa kerak. 10-11 yoshlarda o'sha Paxtakor ijrosidagi o'yinlarni butun deylik futbolga qiziquvchilar stadiondan turib kuzatardi. To'g'ri, translyatsiyalar ham bo'lardi, axbordodalar sharhlashardi, stadiondagi atmosfera boshqacha edi, to'lib turardi. Men o'sha atmosferani ulgurib qolganman deylik, ko'rishga ulgurib qolganman.
Adashmasam kichkinaligimda Paxtakor bilan Spartak o'ynaydi. Spartak kelgan, Paxtakor bilan o'ynagan stadion shunaqa to'lib toshib ketgandiki, o'sha narsa esimda qolgan. Televizor orqali 1994-yilda jahon chempionati bo'lgan. O'sha jahon chempionatini endi qanaqa misol uchun birinchi ko'rganim deganda deylik adres bilan kim bilandir o'tirib tushunib tushunmas shunchaki yonlarida sherik bo'lib o'tirib ko'rish nazarda tutilmaydi-yu o'zim ko'rib qiziqib qolgan o'zim to'liq ko'rgan uchrashuv inobatga olinadi o'sha to'liqroq ko'rganlarim hamma kutgan jahon chempionati deb kutgan edi va nima ekan shu jahon chempionati deb 1994-yilda 11 yoshimda o'sha jahon chempionatini bir nechta uchrashuvlarini to'liq ko'rganman. Finalni aniq to'liq ko'rganim esimda. Penaltilar seriyasi hamma o'sha qarindoshlarim ko'rganda Roberto Baggioga muxlislik qilishgan, orada kimdir Romarioga muxlislik qilgan. O'sha 94-yilgi chempionat meni bir o'zim o'z xohishim bilan to'liq ko'rgan turnirim. Bilamizki, siz Milliy universitetni jurnalistika fakultetidan tamomlagansiz. Shu o'rinda abituriyentlik va talabalik yillaringizni yodga olsangiz. Abituriyentlik yillar oddiy hamma qatori o'tgan, tayyorgarlik, orzular, niyatlar, qayerga topshirish, nima qilish, bir qanaqadir yorqin voqealar bilan esda qolmaydi-yu. Abituriyent hamma bir xil bo'ladi. Hujjat yig'adi, yuguradi, borib topshiradi, kutadi. Talabali yilda endi yorqin o'tgan. Misol uchun men talaba bo'lgan paytimda ham ishlardim-da. Parallel ravishda yoshlar kanalida faoliyat olib borardim, efirga ham chiqardim, futbol ham sharhlardim. Shuning uchun meni faoliyatim amaliyot bilan chambarchas bog'lanib ketgan. Deylik, menda haftada bir nechta efirim bo'lardi davr dasturida. O'sha efir kunlarim ruxsat olib deylik darslarni yozib olib keyin topshirib shunaqa bir hozirgi zamonaviy tilda aytganda menej qilganman ya'ni o'sha domlalar bilan kelishgan holda bu narsani bir amallab uddalaganman qiyin bo'lgan menga chunki ba'zi domlalar talabchan bo'lardi qaysi ma'nodaki jurnalistikadan dars olmaganmizda biz faqat deylik 50% predmetlar jurnalistika bilan bog'liq, 50% umumiy qanaqadir fanlar bo'lishi mumkin, adabiyot bo'lishi mumkin, tarix bo'lishi mumkin. O'sha fanlarni domlasini tushunsa bo'ladi. U jurnalistika yo'nalishini sen televideniyada amaliyotda o'rganasan, lekin mana bu fanni o'rgana olmaysan degan ma'noda talab bo'lardi. O'sha talabni bajarishda sal qiyinchilik yoki ishxonada o'sha menej qilishga to'g'ri kelardi, qaysidir efirlarni almashib juda intensiv, aktiv davrim bo'lgan. Men o'shanda hozir endi hayron qolaman, bari yosh paytida mana bari ko'p yoshligi murojaat qilmoqchiman. O'sha studentlik davri yoki deylik o'sha 17 yoshdan boshlab 25 yoshgacha bo'lgan davrda odam yonib bir sekund o'ziga bir dam bermasdan maksimum imkoniyatini ishga solib ishlash kerak ekanda men o'shanaqa o'sha payt shunaqa ishlaganimni hozir tushunib yetaman. Qanaqa ulgurgan ekanman, o'tga betga kech paytlar yarim kechasi efirlarni o'tkazib, ertalab yana darsga yetib borib, darsdan chiqib, ishxonaga borib, orada hatto ba'zida abet qilishga ham vaqtimiz bo'lmasdi. Juda bir aktiv, zo'r davr bo'lgan. Lekin sal bitta minusim bo'lganki, boshqa kursdoshlarimga nisbatan baribir yaxshilab o'qib qolishga ulgurmaganman. Balki o'shanda ishni to'xtatib turib o'qishim kerak bo'lganmi deb ham o'ylayman. Ishlash kerak, qachonki xalaqit qilmasa, ulgurilsa. Men har doim ham ulgurmas, shu jismoniy jihatdan ulgurmay qolardim-da. Haligi ruscha aytganda fizicheski ulgurmas edim. Shuning uchun ba'zida afsuslanib qo'yamanki, shu o'qishni yotib olib o'qishim kerakmi-da o'shanda deb qo'yaman. Endi hammani o'ziga yarasha bir hali ko'ngli to'lmagan joylari bo'ladi-yu, lekin Xudoga ming qatra shukr deyish kerak. Bitirganman, normal holatda bitirganman, ishim ham normal holatda ketgan. Bunga shukr qilaman. Ammo odamda baribir
to'liq hamma narsadan xotirjamlik tuyg'usi bo'lmasligi kerak. Qayerdadir ya'ni o'z faoliyatini bo'ladimi, hayotini bo'ladimi tahlil qilib, xato kamchiliklarini bilib, anglab, uni to'g'rilab ketish kerak. Har doim mana shu narsani doimiy ravishda amalga oshirishni odat qilish kerak. Shu shunaqa o'tgan davr. Bugungi kunda faoliyat yuritayotgan qaysi jurnalistlar bilan kursdosh bo'lgansiz? Bizda shunaqa bo'lganki, bitta gruppamizda endi kirgan paytimda bitta gruppa bitta xonada o'tirgan patok emas. Bitta gruppada 86 ta talaba o'qigandi. 86 ta talaba o'qigan. Keyinchalik ham bunaqa bo'lmagan, menimcha gruppalarga keyin ajratilgan bo'lsa kerak, bilmayman, lekin biz o'qiganda shu bitta gruppa bo'lib o'qiganmiz, patokimiz bo'lmagan. Patokimiz rus, ya'ni yevro gruppa bo'lgan, o'zbek gruppa bo'lgan. Yevro alohida o'qigan, o'zbek gruppa alohida o'qigan. Biz bo'linmaganmiz. Shunchaki ba'zida haligi kimdir ingliz tilini o'rganardi, kimdir boshqa tilni, shunaqada fanlar bo'lardi, ularda bo'linganmiz. Lekin asosan umumiy o'qiganmiz. Va endi 86-tadan kamida bir 40-tasi hozirgi kunda normal darajada faoliyat olib boradi. Endi ularni hozir sanab o'tirgim kelmayapti. O'zimmi sohamga yaqin bo'lganini aytib o'tadigan bo'lsam, misol hozirgi kunda sport kanal direktori Zohid Karimov kursdoshim bo'lgan. Shu faoliyat endi boshlayotgan paytda men ishlardim yoshlar kanalida, u talaba edi. Unda endi bilimini, imkoniyatlari sportga qiziqardi. O'zi ham oldin sport bilan shug'ullangan. Futbol haqida ko'p gaplashardik, boks haqida ko'p gaplashardik. Har xil sport turlari bo'yicha bahslashardik. Uni potensialini bilganman. O'zim uchun o'sha 1-2 yil birinchi-ikkinchi kursda o'qib yurganimda bilganmanki, bunda o'sha o'sishga imkon bor. Shuning uchun qo'rqmasdan ishxonada taklif qilganman. Yoshlar kanaliga borganimda o'sha ishga borganimda mana shunaqa yaxshi kursdoshlarim bor, sinab ko'raylik deb ularni chaqirib, o'shanda birga faoliyat olib borganmiz. Keyin yana bizning sohaga yaqin bo'lgan Yoqubjon Bobojonov degan jurnalist bor. U hozirgi kunda ketgan-ku, lekin ko'pchilik o'sha futbol kanalida ko'rgan bo'lsa kerak. Undan tashqari sport saytlarida ishlagan, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida matbuot kotibi bo'lgan, juda bir futbolga yaqin jurnalistlardan biri. Ko'pchilik juda ko'p aytayapman, kursimning yarmi hozirgi kunda har xil yo'nalishlarda faoliyat olib borishadi. Sport aynan hozirgi kunda sport jurnalistikasida shularni aytishim mumkin. O'zim ham hozirda jurnalistika oliygohida tahsil olaman va davr informatsion dasturida amaliyot o'tashga imkoniyatiga ega bo'ldim. Ana o'sha vaqtda davr informatsion dasturi ijodkorlari ijod bilan shug'ullanadigan xonalarda yoki o'sha davr informatsion dasturi suratga olinadigan pavilyonda ham bevosita ko'zim bilan ko'rdim-da. Shu o'rinda amaliyot o'tash jarayonining o'zida katta taassurotlar bilan qaytganman bir oy davomida. Siz bo'lsa ana o'sha davr informatsion dasturida bevosita ishlagansiz. Shu o'rinda davrdagi xotiralaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Endi hozir u sal o'zgarib ketgan, baribir avvalgi tizimda ishlamaydi, adashmasam, davr informatsion dasturi sal o'sha biz ishlagan paytda deylik, hattoki kuniga 6 talab efir bo'lgan paytlari bo'lganda, ertalab 10 da, keyin 12 da, keyin 3 da, yana orada qisqa sonlari bo'lardi, keyin 7 da asosiy soni bo'lardi, 10 da asosiy soni bo'lar, tunda soat 2 dami yo 12 dami yana soni bo'lardi. Ya'ni ko'p bir informatsion kanalga yaqin kanalga aylangan edi yoshlar kanali o'sha paytda. Va u payt yonardi informatsiya, u payt o'sha redaksiya kanali bir bosh redaksiyasi edi. Ko'p joyda aytaman, o'zimni ijtimoiy tarmoqlarimda postlar yozganimda, Telegram kanalimda ko'p yozganman. Davr men uchun ikkinchi uyim bo'lgan. Men o'sha yerda boshlaganman, yosh o'smir yigit bo'lib borganman, o'sha yerda ish o'rganganman, o'sha yerda bir katta hayotga qadam tashaganman desa ham bo'ladi. Jurnalistika nima, televideniye nima, sport nima,
ya'ni uning yoritilishi, sport jurnalistikasi nima, sharh nima, jonli efir nima, bularning hammasini men o'sha yoshlar kanalida o'rganganman. Haligi oddiy tilda aytganda, men yoshlar kanali mahsulotiman. Meni o'sha maktab tarbiyalagan. Men o'sha maktab bitiruvchisiman. Shuning uchun men har doim yorqin xotiralar bilan eslayman. Bizni zo'r ustozlar qo'lida o'rganganmiz, xususan rahmatli Davlat aka Turdialiyev o'sha payt yoshlar kanalida sport bo'limi boshlig'i edilar. Ularning qo'lida ishlaganim men uchun eng katta plus bo'lgan hayotimda. Lekin bitta narsa borki, shunaqa tizim yo'lga qo'yilganda davrda birinchidan jamoaviy juda inoqlik bor edi. Ijodiy muhit bor edi. Keyin mening ustozim Davlat Turdialiyev bo'lgani bilan, lekin butun davr redaksiyasi va uning texnik xodimlaridan tortib ijodiy xodimlargacha menga ustoz. Nega? Men hamma narsani ulardan o'rganganman. Kimdir farqi yo'q, deylik, aktivlardan bittasini eslaydigan bo'lsak, o'sha payt xorijiy bo'limni boshqarardilar. Sobir Turdiyev degan jurnalist borlar, haligacha ishlaydilar. Sobir aka sportga qiziqchilar bor edi-da. Mani ba'zi matnlarimga kelib turib tuzatishlar qilardilar. Befarq emas edilar, xato qilsa qilmaydimi, kim u? Menga nima aloqasi bor demasdilar. Kelardilar, to'g'rilab ketardilar. Yoki boshlovchilik qilyapmanmi? Guli Ikromova kelib turib tavsiya berardilar. Sen bu joyda bunaqa harakat qilgan, bu joyda bunaqa talaffuz qilgan deb. Kimki bo'lsa o'sha yerda, hattoki chiroq ustasi shunaqa derdiki, mana sen, men o'zim qo'yaman senga to'g'ri chiroq, lekin mabodo meni smenamga to'g'ri kelmay qolsang, sen aytkinki, senga sal matoviroq chiroq qo'yishsin. Sen yuzing haligi oq, senga sal kamaytirib berish kerak. O'shanda tiniqroq chiqasan deb, u ham o'rgatib ketardi. Bir umr men hozirgacha qayerga borib ishlamasam, chiroqni sal haligi yumshoqroq qo'yinglar deyman. Slishkim yorqin qo'ymanglar deyman. O'sha narsa miyamda qolgan. Va bunaqa misollarni o'nlab keltirishim mumkin-da. O'sha texnik xodimlar ham menga ko'p, hattoki montajda o'tirardik, montaj qilardik. Montajchi ham shunchaki montaj qilmasdi-da, etib ketardi. Men kadringni keyingi safar operatorga aytsang, sal krupniyroq bersin yoki sal uzoqroqdan olib bersin. Yoki san sal kadrga bunaqa turgin deb qo'yardi, bu ham bir menga saboq bo'lardi de. Mashnaq qilib informatsiya yig'ilib boya aytgandek bitta jurnalist mahsulot sifatida yetishib chiqqan. Shuning uchun hamma vaqt men aytamanki, o'sha davrda ishlagan yoshlar kanalidagilar, nafaqat davr, yoshlar kanalida butun kanal o'zi inoq bo'lardi, chunki hozirgi kunga kelib qaraydigan bo'lsak, o'sha payt ishlaganlarning ko'pchiligi har xil joylarda faoliyat olib borishadi, lekin ko'pchiligini yaxshi ijodkor sifatida ko'pchilik hurmat qiladi, qadrlaydi. Chunki ana shu maktab to'g'ri yo'lga qo'yilgan edi va hattoki yana kengaytirib aytadigan bo'lsak, men eslayman, endi o'sha informatsion dasturlar rivojlanayotgan payt davrda o'sha tezkorlik, tanqidiy yondashuv, joydan reportajlar qilish kuchaygan paytda, o'sha payt axborot dasturi ham kuchaygan, axborotni kuchli siyosiy sharhlovchilar, obro'li jurnalistlar, hamma joyda bir obro' e'tiborga ega bo'lgan shaxslar yetishib chiqqan. O'zi umuman o'sha davrdagi teleradio kompaniyani men balki haligi nostalgiyadir, lekin men o'ylaymanki, oltin davri bo'lgan. Bu qaysi davr? O'sha 2000-yillar boshi. 2000-yillar boshida gullagan davri bo'lgan va qaysidir ma'noda omadim bor ekan o'sha davr, o'sha payt davr va yoshlarda faoliyat olib borganman. Ko'plab futbol ishqibozlari uchun sevimli bo'lgan ko'rsatuv turdan turgacha ko'rsatuvini muallif adashmasam siz. Mana shu ko'rsatuvni yaralish tarixi va efirdan olinish vaqtlarini yodga olsang. Ko'rsatuv yaralish tarixi, men kuzatuvchan odamman, nafaqat o'zimizni televideniya, boshqa mamlakatlar kanallarini ham kuzatib borardim. Men endi sport kanaliga o'tgan davrim edi.
yoshlardan sportga o'tib ishlaganimda e'tibor qaratganman. Sport bu jonli efirlardan iborat bo'lish kerak deb. Sport kanalining asosiy poydevori jonli efirlar bo'lish kerak. Lekin negadir o'sha men o'tgan paytda jonli efirda ko'rsatuv yo'q edi. Odamlarga qiziq, chunki o'sha Sky Sportni olasizlami yoki har qaysi eng lider telekanal, hattoki eng Rossiyani o'sha paytdagi NTV Plus kanalini olganda ko'riladigan reytingi baland ko'rsatuvlar hammasi jonli efirdagi ekspertlar o'tirib o'zaro bahslashishi. Bizda yo'q edi u narsa. Keyin kirganman Davlat akaga aytganman. Davlat aka shuna qilaylik, kerak bu narsa chunki odamlarga hozir ko'rib maza qilib haligi tahlilni tomosha qilishga yo'q. Hattoki o'sha payt YouTube unaqa rivojlanmagan edi. YouTube'da ham yo'q edi unaqa kontent. Faqat televideniyada. Va qo'llab-quvvatlaganlar qanaqa bo'ladi, nima bu nima deyorishi mumkin, bu nima deyorishi mumkin. Endi Davlat aka o'zlari qiziqib qolganlar deb bo'ldi. Faqat deganlar faqat o'zingizlar kommentatorlar o'tirib olib gaplashmanglar. Trener chaqiringlar, futbolchi chaqiringlar, o'shanaqa stilda qilsang mayli deganlar. O'zi qiynaganman lekin rozi. Mani rejam faqat kommentatorlar o'tirib, sharhlovchilar o'tirib bahslashish edi. Oraga mutaxassis qo'shilib endi bizda bemalol bahsga kirishadigan, bemalol gaplashib o'tiradigan mutaxassislar ko'p emasdi futbolda. Ularni chaqirish muammo, negadir efirdan qo'rqishardi. Hozir sal yaxshi bo'lib qoldi bu narsa. O'sha payt yo men chiqmayman, rahbariyat ko'rmasin degan bir qanaqadir g'alati tushuncha bo'lardi. Men uni tushunmasdim, men demasa endi nima bo'ladi? O'zini shaxsiy fikrini ayta olmasa endi futbol haqida cho'chish bo'lardi. Lekin keyin sekin baribir ko'p mutaxassislarni chaqirib efirga o'rgatib oldik. O'sha payt hattoki futbol ya'ni bizning efirlarimiz orqali futbolda yana bir marta o'zi haqida eslatib qo'ygan bir qancha mutaxassislar bo'ldi. Masalan, Tohir Kapadze juda mashhur bo'lib ketgan edilar efirlarga chiqib. O'zi shunday ham hamma bilardi, yaxshi mutaxassis sifatida, lekin media shaxs sifatida ham yana kashf qilindilar-da. Keyin Furqat Esonboyev degan mutaxassisimiz doimiy ravishda kelardilar, efirlarimizni boyitib berardilar. Mana shunaqa ba'zi mutaxassislarni kashf qilib nima qilganmiz? Baxtiyor Sherinov falon ismi. Baxtiyor aka kelardilar. Bizda haligi erkinlikka, erkin efir olib borishga birinchi qadam bo'lgan. O'zaro ham bahslashib qolardik. Bir-birimizni fikrimizga to'g'ri deb o'tirmasdik, hamma o'zini fikrini aytardi, bahs munozara yuzaga kelardi. Ayniqsa Dilshod va To'xtabekov bilan bahslashdi. Dilshod yaxshi ko'radi, sportlashib, hali bahslashni yaxshi ko'radi. U ham bir aktivlashtirib berardi. Boshida shaxlovchilar ham shubhalanib turdi. Qanaqa bo'larkin, nima bo'larkin deb shubhalanib turdi-da, keyin o'ziga qiziqib ketib qolishdi. Qiziqib bo'ldi, chiqamiz efirga deb, hattoki efirga chiqmay yurgan muharrirlarimiz bo'lardi-da, ular sharhlamasdi, muharrirlik qilardi, matnni yozardi. Ular ham chiqishni boshladi, sekin-sekin. Shu bilan keyin yaxshi ko'rsatuvga aylandi, lekin uzoq davom etmadi hali. Bir yondi-yu, tez o'chdi. Katta ishni bizda muharririm, o'sha paytdagi muharririm Farruh Rasulov amalga oshirardi. Chunki men ko'p efir olib borardim, lekin efirgacha bo'lgan jarayon biz ramziy terma jamoa qilardik. Haftani ramziy terma jamoasini, haftani eng chiroyli golini aniqlardik. Ba'zida haftani yaxshi futbolchilari, hafta qahramonlari kichik-kichik rubrikalarimiz bor edi. O'shalarni videolarini tayyorlash, grafikasini tayyorlash qiyin edi u payt grafika qilish. Hammasini u rejalashtirardi. Men faqat unga ssenariyni berardim. Nimadan keyin nimani qo'yish, rejam qanaqa, nima haqida birinchi gapiramiz, nima haqida ikkinchi gapiramiz va ramziy terma jamoani kollektiv bilan tuzardik xonada o'tirib. U yerda ham ijodiy atmosfera yuzaga kelgan edi. Ijodiy atmosfera bor joyda bu efirda aks etadi. O'sha Farruh Rasulov yordami bilan qilganmiz. Zafar aka Imomxo'jayev boshida yordam berganlar, keyin ularning o'zini mualliflik ko'rsatuvlari bo'lardi. Futbol sharhi. Ya'ni u uslub boshqa, bu uslub boshqa-da. Zafar aka boshqacharoq uslubda olib boradilar. Ular o'zlarining yo'nalishlarini baribir olib ketdilar. Dilshod ham boshida chiqdi, keyin Dilshod ham
asosan mehmon sifatida ishtirok etishni boshladi. Uzoq davom etmadi bu ko'rsatuv, lekin rosa ko'p haligi feedback olardik va ijobiy bo'lardi ko'pi. Chunki hafta davomida butun dunyo futbolida, nafaqat dunyo, o'zbek futbolini ham berardik. Boshida albatta kamida o'sha 10 daqiqa o'zbek futbolidagi asosiy bitta voqeani olib, o'sha atrofida ham fikr yuritardik. Lekin obzorni emas, ya'ni tahliliy qanaqa ma'nodaki butun hafta davomida o'zbek futbolida bo'lgan voqealarni biz terib chiqmasdik, chunki bu o'sha futbol sharhini yo'nalishi. Biz bitta voqea olardik. Degan qaysidir murabbiy ketdi, o'sha atrofida suhbat bo'lardi. Keyin nima bo'ldi? Keyin endi o'sha payt translyatsiyalar huquqi talab qilinmasdi-da. Huquq talab qilinmasdi. Tabiiyki, bizda imkoniyatlar keng edi, boshqa kanallardan olib kadrlarni qo'yib foydalanardik. Keyin paqqa etib ana shu translyatsiyalar huquqi bo'yicha xat kelgan, mumkin emas deyilgan, birinchi futbol translyatsiyalari to'xtagan. Keyin hattoki o'sha ko'rsatuvlar ichidagi highlightslar deymiz-ku, gollar, xavfli vaziyatlar, o'sha kadrlarni ham to'xtatinglar deyishgan. U kadrlarsiz turdan turgacha ko'rsatuvni qilib olmasdi. Quruq o'tirib o'zimizga gaplashib o'tira olmasdik. Efir katta edi, ko'pchilik o'tirardi. Sal orada nimadirlar bilan boyitishimiz kerak edi. Keyin o'zim ham hafsalam bo'lmadi. Shu bilan ko'rsatuv yopilib ketdi. Qancha vaqt davom etgan? Vaqt hisobida? Yo'q, unaqa aniq esimda. 1,5 yilcha davom etgan bo'lsa kerak. Yodimda bor, juda ham o'sha qiziqarli ko'rsatuv bo'lardi. Har hafta o'tirib tomosha qilardik. Shu darajada ani bahs munozaralar avj olardiki, endi 5 ta chempionat tanlab olinardi. Fransiya chempionati kamdan kam e'tibor olgan ko'rsatuv. Xo'p, biz umuman Fransiya chempionati kuchli 5 likda oxirgi o'rinda turadi hozir ham. Yo, ani 3 ta chempionatda o'zida aniq ko'rsatuv tugagan vaqtlar ham bo'lgan. Yetmay qolardi, haqiqatda yetmay qolardi u Fransiyagacha yetib. Mavzuyimiz boyib ketib, efir vaqti tugab, tugatinglar, tugatinglar deb bizga rejissyorlar doim talab qo'yishardi. Bizda hech qachon ko'rsatuv kam bo'lib qolmas edi. Oshib ketardi va o'sha oxirgi deylik hakam tomonidan qo'shib beriladigan daqiqalar albatta bo'lardi bizda. Oxiriga haligi quloqdagi inkomga tugat deb vohma bilan gapirgandan keyin tugatardik. Shu o'rinda yuqorida Davlat Turdalievni eslab o'tdingiz. Mutaxassis chaqir nomli maqola yozgan edingiz. O'sha maqolani o'sha juda ham bir hayajon bilan o'qiganman. Balki hozir ko'pchilik bu maqola haqida bilmas. Shuni og'zaki aytib bera olasizmi? O'shada bo'lgan voqea. Endi qisman hozir boshini aytib berdim. O'sha mutaxassis chaqir degani turdan turgacha degan Davlat akani ishtirokini yozganmanda, kirib Davlat aka jonli efir qilaylik, mana shunaqa ko'rsatuv qilaylik deganda, faqat mutaxassis chaqirasan deb turib olganlar. Mutaxassis chaqir, chaqir. To'g'rida bir ikkita ko'rsatuvda mutaxassis chaqira olmagan paytda ham ne chaqirmading deyirdilar. Shunaqa chaqir, chaqir, chaqir deyurardilar-da. Keyin qisiq holat bo'lgan, ancha yil o'tganda mazalari bo'lmay, o'sha yotib qolganlar, kasal bo'lgan paytlari, lekin baribir har doim maslahat berganlarda, o'sha efiringda bironta mutaxassis bo'lish kerak deb gapirardilar. Keyin ancha mazalari bo'lmadi-da, sal yaxshilanib qoldilar. Sal yaxshilanib qolganlaridan keyin o'sha jahon chempionatini sharhladilar. 2004-yil. Jahon chempionatini sharhlaganlaridan keyin tugatdilar. Tugatganlaridan keyin jahon chempionati haqida ko'rsatuv qilaman dedilar. Har bitta guruhi bitta bir kunga efirga joylab chempionat oxirigacha bo'lgan jarayonlarni bir eslab o'tadigan ko'rsatuv qilmoqchi bo'ldilar. Jonli efirda o'zlari boshlovchi, yonlarida sherik, o'sha o'yinlar qo'yib beriladi, eslanadi, tahlil qilinadi. Shunaqa stilda ko'rsatuv. Tushuntirdilar menga. Shunaqa qilamiz, shunaqa qilamiz. Men boshlovchi bo'laman, sen mehmon bo'lasan. Men aytdim, "Qarlataki, g'alati bo'ladi. Men boshlovchi bo'lay, undan ko'ra siz mehmon bo'ling. Siz mutaxassisroqsiz" deb. Aytgandi, yo, sen ancha nima bo'lding, menga qaraganda sen aktyorroq ishlading. Endi ular mazalar bo'lmaganiga sal nima qildilar-da, ko'p ishlamadilar. Sen mehmon bo'lasan, men o'ylab qoldim, menga shuncha yil mutaxassis chaqir, mutaxassis chaqir deyirdilar, o'zlari shunda meni chaqirib qo'ya qoldilar.
o'zlari ham qiynalib, mutaxassis chaqirgilari kelmadi, yo'q, o'zi xayolimdan bitta o'tdi-da. Keyin mayli, mayli davlatiga, lekin menga noqulay bo'ladi, siz boshlovchi bo'ladigan payt men xuddi o'tirib olib, haligi ekspert bo'lib o'tirsam, san, ya yaxshi bo'ladi dedilar-da. Shu bilan keyin efir kuni keldi. Men efirga vaqtli keldim. Kutamiz davlatiga yo'ladi. Nima bo'lmasdi? Ular vaqtida kelardilar. Vaqtli kelardilar. Uzr xavotirga tushdim men. Tinchlikmi? Telefon qilsam o'chiq. Keyin shu bilan kutdik, ozgina qoldi. Uzr efir boshlanishi kerak. Hamma narsa tayyor, jonli efir. G'alati bo'ldi-da endi. Haligi bezvihidni положение bo'lib qoldi. Keyin rejissyorimi kimdir menga aytdiki, anaqa mazalar bo'lmay qopti. Manisaga tushib qoptilar. Davay tur o'zing olib borgin dedilar, dedi rejissyor. Men turdim, mikrofonni taqdim, xayolimda mingta narsa, ana avtomatik tarzda ko'rsatuvni olib bordim. Mehmon yo bitta o'zim. Haligi hikoya qilib ketdim-da, A guruhi chempionat mamlaka boshlandi, mamlaka A guruhida mamlaka bahslar bo'ldi, bu komandalar chiqdi, bu komandalar chiqa olmadi deb bir amallab efirni o'tkazdim, tugatdim. Keyin xayolimga keldi-da. Shuncha yil meni mutaxassis chaqirdigan odam nima meni chaqirganlar, bir ko'ngillaridan o'tganmi, nimadir xudo nimadir ko'ngillariga solganmi? Agar o'sha yerda qaysidir murabbiy bo'lganini ko'rsatib o'lardi. Ko'rsatuv efirga chiqmasdi. Ular ancha tayyorgarlik ko'rib qo'yganlar u ko'rsatuvga. Shu oxirgacha qanaqadir shu efirga o'zini bag'ishlagan odam hayotini oxirgi kunlarigacha efirga hammasini moslab ketibdilar-da. Meni chaqirib, nimagadir prinsiplaridan voz kechib, meni chaqirib, ama endi boshlovchiman-ku baribir. Men o'rinlarga efirga chiqib, shu efirni o'tkazganman. Shu narsa xayolimga kelardi, qana sezganmi, bilmayman. Shu bilan shu maqolani yozishga qaror qilganman. Ana o'sha kuni vafot etgan. Yo'q, o'sha kuni emas. Bir necha kun yotganlar, og'ir ahvolda, keyin vafot etgan. Joylar jannatda bo'lsin, Alloh rahmat qilsin. Amin. Shaxlovchi sifatida tunlari uxlamasdan futbol shaxlashga to'g'ri keladi. Ba'zida tungi birda bo'ladigan o'yinni tomosha qilgandan keyin ertasi kuni tomoshabin sifatida faqat o'yinni ko'rgan holatda biroz uyqumiz almashib qoladi-da tomoshabin sifatida. Shaxlovchi sifatida misol uchun shanba, yakshanba kunlari ba'zi yakshanba tunda bo'ladigan o'yinlar, UFC'lar mana shu jarayonlarda shaxlovchini kun tartibi qanaqa bo'ladi? O'zi shaxlovchilarda bitta yozilmagan qoida bor. Men hayron qolganim, men o'ylardimki, buni biz o'sha o'zbekistonlik shaxlovchilar shuni amaliyotda qo'llaymiz deb o'ylardim-da, lekin keyin rossiyalik hamkasblar bilan gaplashganimda ular ham shu narsani e'tirof etishgandi. Kechasi bo'ladigan o'yinga eng yaxshi tayyorgarlik bu kunduzgi uyqu deyishgan. Kunduzgi uyqusiz kechki efir obor bo'lmaydi. Gap faqat uxlamay o'tirishda emas-da. Miya sharh davomida juda ko'p operatsiyalarni amalga oshiradi. Juda ko'p detallarni ishga solishi kerak. Bazalar ochilishi kerak. U bazalarni vaqti joyi kelganda reaksiyani ishga solib gapirib ketish kerak. U narsalar ishlashi uchun normal, shunchaki ko'z ochilib turish kerak emas. Ularni gapirib berish uchun qiziqarli tempni ushlab berish uchun, energiya berish uchun odam o'zida energiya bo'lishi kerak. Energiya qayerdan keladi agar sen uxlamasang? Shuning uchun shaxlovchi kechasiga efiriga kunduzi uxlab tayyorgarlik ko'rish. Ozgina bo'lsa ham dam olish kerak. Lekin afsuski bizda har doim ham bunaqa imkoniyati yo'q, chunki hammamiz yana qo'shimchasiga qayerdadir ishlaymiz. Bu sharh sifatiga ta'sir qiladi. Bu o'z ta'sir qilish kerak emas, lekin jismoniy jihatdan odamzod sutkaning qaysidir qismida dam olish kerak. Dam olsa kuch, energiya, es-hushi, aqli hammasi bir telefonga o'xshab zaryad oladi. Ana shu zaryad olish kerak. Zaryad olmasa kerakli payt o'chib qolishi mumkin. O'sha narsalarni yo'lga qo'yish oson emas, chunki
sharhlovchi faqat sharhlovchilik bilan shug'ullanmaydi odatda. O'z ustida ishlab faqat e'tiborini shu yo'nalishga qarata olmaydi, chunki boshqa ish qilmasa qora qozonni qaynatish qiyin. Hozirgi kunda hozir sal rivojlanib, yaxshilanish tomonga yurdik, chunki raqobat paydo bo'ldi. Lekin baribir bu sohani ancha yana oldinga qarab tortishimiz kerak. Bu qaysi ma'noda bizani ham vazifamiz, balki biz o'z talablarimizni qo'yishimiz kerakdir. Bizdan keyingi avlod normal sharoitda ishlashi uchun butun dunyo shunaqa ishlaydi. Bizdan muxlislar talab qiladi, sizlar rossiyalik sharhlovchilardek bo'lishingiz kerak, sizlar ingliz sharhlovchilardek bo'lishingiz kerak, sizlar arab sharhlovchilardek bo'lishingiz kerak. Bo'lishimiz kerak. Lekin bularni solishtirib bo'lmaydi. Bizdagi sharhlovchilarning sharoiti bilan solishtirib bo'lmaydi. Hammasi yaxshi bo'ladi, lekin bunga vaqt kerak. Kechasiga rejimga o'rganish oson emas, chunki deylik siz aniq bilsangiz, aniq 100% bilsangiz, qaysidir kunlari kechasi uxlamaysiz, qaysidir kunlari uxlaysiz. Unaqa bo'lmaydi. Ba'zida siz shanba kuni uxlamaysiz, ba'zida yakshanba, ba'zida seshanba, chorshanba, Yevrokuboklar bo'lsa, ba'zida payshanba, har xil kunga to'g'ri shu buzuq grafik deymiz, buzuq grafik o'sha yomon qiladi. Keyin siz deylik soat 1 da Chempionlar Ligasini ko'ryapsiz. 3 da tugatdingiz. Nima deydi mana, PSG bilan Real o'ynadi, 3 da tugatdingiz ko'rishni. Ha, deysiz, bitta choy ichasiz. Yaxshi o'yin bo'ldi deysiz, kirib Telegramda qaysidir do'stingizga jamoasi yutqizsa ustidan kulasiz yoki maqtanib qo'yasiz, bo'ldi, shu bilan yotdingiz uxladingiz. Biz efirni tugatdik, energiyamizni berdik efirga. Chiqamiz. Ozgina rejissor bilan gaplashamiz. Narigi kabinkada ishlagan hamkasbimiz bilan gaplashamiz. Ular bilan xayrlashib, pastga tushib, ozgina kimdir shunchaki gaplashib turadi, suv ichadi, kimdir sigaret chekadi. Chekish sog'liq uchun zarar. Xullas, sizdan keyin men taxminan bir 2 soatdan keyin uxlayman yana. Siz 3 ta 3:15 da uxladingiz. Men 5 lada uxlayman. U jarayonlar tugadi. Uyingizga borasiz. Charchagan bo'lasiz. Baribir chanqaysiz, nimadir bo'ladi, suv ichkingiz keladi. Toki hali uyqugacha bo'lgan proseduralar bor o'z odamzodki, kimdir dori ichishi mumkin, kimdir yana nimadir. Xullas, uxlashga yotguningizcha haligi tongotar vaqt bo'lib qoladi. Xullas, uxlashga yotguningizcha deyarli haligi tongotar holatga kelib qolasiz. 2 soat va ba'zida 3 soat davom etadigan translyatsiyalar ketidan bo'ladigan yana 1,5 soatlik jarayonga qo'shilgan holda umumiy mana shu ish kelib chiqadi. Xo'p, qo'pol qilib aytganda 3 soat efir, chunki efirdan oldin kelasiz, kamida 40 minut oldin kelasiz, tayyorgarlik ko'rasiz. Umumiy efirga bag'ishlanadigan vaqtingiz 5 soat. O'rtacha 5 soat bitta efiringizga ketadi. Siz endi kunduzi boshqa joyda ham ishlaysiz, deylik. Kunduzgi ishlash vaqtingizni olingda, unga yana 5 soatni qo'shing. Necha soat bo'ladi? Ya'ni bizda rejim buzilgan holatda bo'ladi odatda. Qiyinchilik keltirib chiqaradi albatta. Lekin sohamizni yaxshi ko'radigan, mehr bilan bajaradigan tomonlari ham bor. O'shalar uchun biz shunaqa rejimda ishlashga tayyormiz, o'rganganmiz. Muammo buni muammo sifatida so'rashsa yetamiz, so'rashmasa kasbimizni yaxshi ko'rib ishlayveramiz. Nisbatan zamonaviy jurnalist hisoblansangiz ham, ijtimoiy tarmoqlarda juda ham kech akkauntlar ochdingiz adashmasam, lekin shaxsiy sahifalaringizni kech ochgan bo'lsangiz ham, ungacha o'yinlarda yetardingiz. Masalan, Rams shunaqa Instagramda surat qo'ydi, Twitterda Ronaldo bunaqa dedi, boshqa kuzatib borardim. Kuzatib borardingiz, lekin shaxsiy sahifalaringizni juda ham kech ochgansiz. Bunga sabab nima bo'lgan? Oddiy qilib aytganda, oldin qiziqmasdim. Qiziqqan paytlarim ham bo'lgan, chunki kech ochdim qanaqa, misol uchun bir media odami sifatida rasmiy ochib turib, doimiy yuritishni kech boshladim. Lekin ora-orada shunaqa bo'lgan, orada bir Twitter ochib yopganmi, orada Facebook ochib yopganmi, har xil tarmoqlarda bir ochib, bir yopganmi, haligi
nickname bilan o'tirgan paytlarim bo'lgan. Misol uchun o'zimni rasmiy sahifa sifatida yuritmaganman. Hammasiga har xil sabab, qiziqmaslik bu bir, ikkinchidan shunaqa davr bo'lgan, o'sha translyatsiyalar to'xtab qolgan. Endi odamlar kimdan so'raydi? Sharhlovchidan so'raydi. Vaholanki sharhlovchini o'zi shundan siqilib yuradi-da, ishsiz qaysidir ma'noda ishsiz qolgan. Sharhlolmaydi ishni bu futbolda, yo'q, hech narsa yo'q. O'zi shundan siqilib turgan payt uning ustiga yana kimdir kelib, "Ne bermayapsizlar?" deb qolsa, haligi qo'pol gapirib yubormay, qo'y tinch yuray deb ijtimoiy tarmoqlardan uzoqlashgan paytimiz ham bo'lgan. Chunki negadir biz javob berib qo'yganmiz. Xuddi bizi xohishimiz bilan to'xtatib qo'ydik Chempionlar Ligasini. Xuddi bizi xohishimiz bilan APLni to'xtatib qo'ydik translyatsiyasini. Biz unaqa qudratga ega emasmiz, biz unaqa xohishga ega emasmiz. Va biz muxlislar bilan bitta qatorda turamizki, manfaatdormiz. Translyatsiyalar ko'payganidan, chunki bu bizning ishimiz birinchi o'rinda. Shu sabab faqat bu emas, har xil sabab nimadir bo'lib, keyin shunaqa bo'ldiki, masalan, Xayrullaga juda aktivlashdilar ijtimoiy tarmoqlarda. Endi bularda orada to'xtalish bo'ldi-ku, ancha yillar. Ancha yil to'xtalish bo'ldilar va o'sha yana ommaviy axborot vositalariga qaytganlaridan keyin birdaniga hamma ijtimoiy tarmoqlarni ochib tashladilar. Odamlar ham sog'ingan, Xayrulla Hamidov ko'payib aktivlashib ketdilar. Instagram, YouTube endi mana aktiv yuritishni boshladilar, Twitter hammasi ishga tushib ketdi-da. Keyin ancha gaplashib, oradan yillar o'tgandan keyin menga yetishib boshladi. Mendan ko'p so'rab turishadi jonli efirlarimda. Yo birga o'tirgan paytimizda yo rasmimiz chiqsa so'rab turishadi, ochish kerak hozirgi zamonga o'layotganlar. Keyin yana bir qancha odamlar aytgan, aniq aytgan, Alisher aytgan, oching, oching, ana qilish kerak deb. Yana bir ikkita o'sha yonimdagi, atrofimdagi ijodkor ko'pchilik aytgan, ochishingiz kerak, baribir odamlarga qiziq deb sekin kirib borganman. Qaytib ko'p ijtimoiy tarmoqqa qaytib kirganman. Ba'zilarini yangitdan ochganman, Instagramni yangitdan ochganman, Telegramni yangitdan ochganman. Va qisqa vaqt ichida o'zim ham kirishib ketdim, o'zim bir haligi shaxsiy fikrimni bildiradigan platformaga aylandi Telegram kanalim. Endi YouTube'im ana yo'lga qo'yaman, mana yo'lga qo'yaman deb yurimman. Boya aytganimdek, bu yerdagi assotsiatsiyadagi faoliyatim bor, bu yerda efirlarim bor, orada bir qanaqadir odam jismonan ulgurishi mumkin, deylik, uyda tez-tez ovqatlanmayib efir qilishim mumkin, lekin odamlarga nimadir fikr berish uchun xayolini joyiga qo'yib, tayyorgarlik ko'rib, nimadir chiqarish kerak-da. Shuning shu ma'noda YouTube'da sal to'xtalish bo'lib turibdi, lekin uni ham baribir niyatim bor, chunki o'zimga yoqyapti bu erkin zona, bu hech qanaqangi bir cheklovsiz fikr bildirish platformasi o'zimga yoqib turibdi. Hozircha xolisi shu ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lish niyatidaman. Kasbingiz ortidan juda ham ko'plab xorij mamlakatlariga borgansiz. Oddiy turistdan farqli ravishda jurnalist ana shu mamlakatga juda ham katta ma'lumotlar bazasi bilan boradi-da. Birinchi savolim, shu vaqtga qadar nechta mamlakatga borishga ulgurdingiz va ana o'sha mamlakatlardagi safaringizdan eng qiziqarli xotiralar? Taxminan shu 20 tacha bo'lsa kerak. 20 tacha mamlakat, har bittasi o'ziga xos. Menga tarix qiziqroq. Tarixini ko'proq uchratadigan shunchaki aylanib yurganda, shahar ko'rganda, tarixiy joylarni ko'proq ko'radigan joylar yoqadi. Ya'ni shunchaki zamonaviy, haligi osmonobar binolar, biznes markazlar, super inshootlar qiziq, bitta ko'rishda qiziq, chiroyli ekan, rasmda chiroyli chiqadi, lekin mana o'zimga tarixiy obyektlar qiziqroq. Tarixiy obyekti bor joyda ko'proq maza qilaman. Misol uchun
o'ta rivojlangan mamlakatlarga borishimiz mumkin, lekin bitta tarixiy obyekti bo'ladi, ularga ham kirganingizda juda unaqa sharoit qilib qo'yishmagan bo'ladi, uni tarixni his etishga muzey shaklida bo'lishi mumkin. Lekin asl holatida saqlanib qoladi-yu ba'zilar. Asl holatida saqlanib qoladi va sizda o'sha asl holatiga borib yaqindan ko'rish, teyib ko'rish, his etib ko'rish, o'sha atmosferani, o'shunaqa joylari bo'lsa, masalan, Iordaniyadan Petra deydimi, asl holatida turadi. Yoki Oli dengiz, yoki shunga o'xshash nimalar, yoki haligi Hindistondagi Boburiylar qurib ketgan inshootlar, ichigacha kirib borasiz, o'sha qabrlarni yoniga kelasiz, hammasi original, kopiya emas. O'shunaqa joylarda men o'zimni bir maza qilib his etaman. Lekin zamonaviy shaharlar ham yoqadi. Hali yana niyatlarim ko'p, baribir. Ko'pincha ish bilan borganda har doim ham chuqur o'rganish imkoni bo'lmaydi, vaqt bo'lmaydi. Niyat keyinchalik boriladigan bo'lsa, o'z tashabbusim bilan borib turib, butun vaqtimni tarixiy obyektlarni o'rganishga sarflash. Menda har doim ham omadli sheriklar bo'lmaydi. Ya'ni borishadi, qaysidir inshoot tarixiy obyektni ko'rishga borishadi-da, nom-nomno yuzaki aylanib ketishadi. Men soatlab qolgim keladi-da, shoshirishadi. Hattoki o'zimizni misol uchun Samarqand, Buxoro, Xiva shunga o'xshagan shaharlarga borganda men o'tirib soatlab o'sha gidni ham batafsil eshitib, savollar berib, o'sha joylarga kirib, har bitta detalini ko'rib chiqib, aniga g'ishini ham tomosha qilib o'tirishim mumkin-da. Lekin unaqa omadli sherik deyarli chiqib qolmaydi-da, yoki bitta o'zim bo'lishim kerak. Yo'q, qiziqadigan odam topishim kerak. Ko'pchilik shoshiradi. Ketdik-a, bo'ldi, nimasini ko'rasan deydi, yoki nimasini ko'rasan demasa ham haligi bo'ldi, bo'ldi, eshitdik, tushundik, ketdik. Shunaqa prinsipda aylanadi-da ko'pchilik. Men unaqa aylanishni yoqtirmayman. Bitta obyektmi, unga bir kunimni bag'ishlashim kerak. Ertasi kuniga yana bitta obyektga borishim kerak. Shuning uchun aytayapman-da, ish bilan emas, o'zim borib, o'sha joylarni o'zim aylansamgina to'liq ko'nglim to'ladi. Yurtimizga bir nechta mashhur sport yulduzlari tashrif buyurishganda, bevosita ularga siz hamrohlik qildingiz, jumladan Habib Nurmagomedov yoki Carlos Puyol Toshkentda bo'lishganda, matbuot anjumanida boshqada bevosita hamroh bo'ldingiz-da. Shorinda ana shu yulduzlar bilan bo'lgan dialoglardan biror-bir parchani bizga aytib berasizmi? Endi aniqlik kiritib ketishim kerak. Habib ikkinchi kelishida men bo'lmadim. Farg'onada edisiz. Farg'onada edim va yana boshqa sabablar bilan qatnasha olmadim. Birinchi kelishida qatnashgan edim. Butun jamoasi bilan kelgandi. Shu endi men alohida o'tirib ko'p suhbatlashgandi, tushunganman. Oddiy, samimiy va tarbiyasi, dunyoqarashi taxminan o'zimizdagi. Xuddi o'zimizga o'xshagan urf-odatlari, gap-so'zlari, hazil-huzurlari hammasi o'zimizdagi. Uni deylik, habibligini chetga surib qo'ysangiz, deylik o'sha dostonligini chetga surib qo'yadigan bo'lsangiz, farqli jihatini ko'rmaysiz, chetellik deb o'ylamaysiz. Hammasi o'sha asl holatida qolgan. Shuning uchun hamma ko'p intervyularda o'sha MMA olamidagilarning intervyusini kuzatadigan bo'lsanglar, hammasi hayron qoladi-yu. Bu ne unaqa kamtar. O'sha aslini saqlab qolganda, baribir muhitga ham ta'sir qilgan deb o'ylayman. Misol uchun kadrdan chetda uni agressiyasini ko'rmaysiz. Ular janggacha bo'lgan jarayonlarda agressiv ko'rinishi mumkin, haligi jahldor ko'rinishi mumkin. Derskiy deyishadi-yu, derskiy ko'rinishi mumkin-da, lekin bu yoqda o'tirib gaplashsangiz, qanaqa bu odam urushadi deb ham o'ylab qolasiz-da. Shunaqa xotirjam, muomalali, fikri teran, lekin aqlli yigit, misol uchun kim nima deyishi mumkin-ku. Faoliyatini bunaqa omadli yo'nalishga olib borish uchun odamdan faqat oktagonga chiqib urushish emas,
to'g'ri faoliyatni yo'lga qo'yish uchun aql ham talab etiladi. Shu narsaga e'tibor berganman. Endi bu yo'l bilan qanaqa? Bu yo'l bilan tadbirlarida qatnashganman. Matbuot anjumanida, keyin shu master klassida maydonga chiqib muxlislar bilan muloqot qilganda qatnashganman. Unaqa o'tirib olib suhbatlashish imkoni bo'lmagan. 2-3 og'iz salom alik qilib, shu valiga sharhlovchisiman deganman. Bu ham qiziqib anaqa qilgan, shu naqangi esda qolarli nimadir gapirmagan. Oddiy yigitlar hammasi faqat doimiy e'tibor markazida bo'lgani uchun sal xayoli parishon bo'ladi, hammaga ham nima deydi, e'tibor qilmasligi mumkin. Kimgadir nimadir desa javob bermasligi mumkin. Bu bosimda baribir bosim bosimni his qilib yurishadi masalan o'sha rasmiy tashriflar paytida. Yurtimizga Ronaldo va Messi tashrif buyurgan. Ana o'sha Ronaldo va Messi Toshkentga kelganda ular bilan ko'risha olganmisiz? Yaqindan yo'q. Men matbuot anjumanlariga borganman. Endi u payt nima deydi haligi? Bezlik yetishmaganmi, bilmayman nima yetishmagan. Yoniga borib endi bir xillarni chaqirishgan. Bir xillar haligi yosh kattaroq jurnalistlarni chaqirishgan, masalan, Xayrli akani chaqirishgan, ko'pchilikni chaqirib suratga tushinglar deyishgan. Men o'tiraverganman, kimdir alohida meni tushib ketdi demagan, men o'zim borib tushkim kelyapti demaganman, shu bilan keyin. Lekin ko'rib, shu o'yinni master klasslariga borganman, matbuot anjumaniga borganman, o'tirib o'sha yorituvchi jurnalist sifatida qatnashganman. Ya'ni ularni real hayotda ko'rgansiz? Ha, ko'rganman. Bu yil Cristiano Ronaldo 37 yoshga to'ladi, Lionel Messi esa 35 yoshga to'ladi. Mana shu ikki trik afsona deya e'tirof etiladigan futbolchilar yana qancha vaqt faoliyatini davom ettira olishi mumkin? Sababi bundan oldingi avlod yulduzlari, misol uchun Beckham deymizmi, Zidane, Raul, Ronaldo, ular adashmasam 33 yoshida o'zini o'sha cho'qqisidan pastga tushishni boshlashgan edi. Lekin Ronaldo bilan Lionel Messi hali ham o'zlarini yuqori saviyalarini ko'rsatib turishdi. Endi mana Qatardagi jahon chempionati o'ylaymanki Ronaldoga motivatsiya deb baribir. Chiqolsa o'shangacha yana orada mana hozirdan aytadigan bo'lsak, 1 yilcha vaqt o'tadimi? 1 yil Qatar o'tgandan keyin u mavsum tugab 1.5 yilcha top darajani ushlab tura olsa kerak deb o'ylaymanda. Lekin chiqolmasa qiyin bo'ladi ushlab turish. Sal ruhiy baribir mi Ronaldo bo'lsa, mi har qanaqa vaziyatda ruhiyati turib bergan bo'lmasa, chiqa olmasa bir oxirgi imkoniyatda uning uchun haligi oltin to'p olishga oxirgi imkoniyatlardan bittasi unda qiynaladi. Ha, Messiga keladigan bo'lsak, unda bor yana 2 yil, 2 yilcha vaqti bor. Taxminim shu Ronaldoda 1.5 yilcha, Messida kamida 2 yil. Bu yil har ikki jahon futbol yulduzi o'z klublarini almashtirishdi. Ronaldo Juventusdan ketib Manchester Unitedga o'tgani va Lionel Messi aynan PSG variantini tanlagani bugungi kunga kelib qanchalik to'g'ri bo'ldi deb o'ylaysiz? Men o'ylashimcha ikkalasi ham Real va Barselonada qolishi kerak edi o'z paytida. Ronaldo ham Realga yana ko'p foyda keltira olardi. Messi ham xohlab ketmadi va Barselonani tiklanishida yordam berardi. Ketgani sal muammo bo'ldi deb o'ylayman. Endi ular o'tgan klublar uchun omadli qaror bo'ldi. Avvallari milliy terma jamoa o'yinlarini sharhlovchilar xonasidan ko'rib, misol uchun sharhlagansizda. Hozirgi kunda futbolchilar bilan bevosita muloqot qilish, ular bilan bitta maydonda bo'lish imkoniyatiga egasiz. Shu jarayonlarda ularga qanaqangidir, misol uchun sharhlovchilik faoliyatingizdan kelib chiqqan fikrlaringizni ifoda etgan vaqtlaringiz bo'lganmi? Doim aytaman, ko'p suhbatlashamiz, mana terma jamoa bilan birga bo'lamiz. Futbolchilarni o'zining ichida dardlari bo'ladi, fikrlari bo'ladi, qarashlari bo'ladi, futbolga munosabati bo'ladi. Ommaga olib chiqmaydi, hammasi kamtarroq bolalar, yigitlar.
Lekin ko'p gaplashamiz, fikr almashamiz. Ularni shaxsiy masalalari bo'ladi. Lekin men o'zaro gaplarni efirga olib chiqmayman. Chunki ular ham ishonch bilan gapiradi. Deylik, faoliyatidagi qaysidir muammolarni gapirishi mumkin, qaysidir murabbiy bilan muammolarni gapirishi mumkin. Uni men insider bo'lib olib chiqsam, shaxsiy kanallarim zo'r hali promotor bo'ladi. Lekin men ish bilan shug'ullanmayman. Menga ishonildimi? Shaxsiy suhbatda gapirildimi? U shaxsiy suhbatda qoladi. Deylik, sharhda gapirib ketishim mumkin. Palon futbolchining o'zi aslida men murabbiy bilan bunaqa narsa bo'lgan ekan desam, sharhim boyiydi. O, zo'r informatsiya deydi, odamlar zo'r qabul qiladi. Ammo u meni sharhlovchi sifatida aytmagan menga, qanaqadir bir aka sifatida aytgan bo'lishi mumkin. Lekin shunaqa narsalar borki, o'zim so'rab olaman ba'zida. Ba'zida emas, deyarli har doim. Agar men yoritish niyatim bo'lsa, sharhlovchilik qilish imkoniyati bo'lsa, chunki hamma safarda ham sharhlovchilik qilmayman-ku, matbuot kotibi sifatida borishim mumkin, media kontent tayyorlashga borishim mumkin. Lekin aynan sharhlash uchun borgan paytimda konkret savolni sharh ma'nosida qo'yaman. Deylik, misol uchun Jaloliddin bugun men sharhlayman yoki ertaga men sharhlayman. Men Saudiyada shunaqa bo'ldi. Nima ma'lumot etsam bo'ladi mana? Endi Jaloliddin dedimmi, shu bo'yicha davom etadigan bo'lsak, masalan Saudiyada turnir bo'ldi, Jaloliddin Saudiyaga borib o'ynash kerak. Nimalarni etsa bo'ladi, qanaqa muzokaralar, hozir qanaqa bosqichda, qaysi birini eta olamiz? Sir emas, yoki hali yopiq informatsiya emas, yoki shartnomaga zid bo'lmaydigan informatsiyalarni etgin deb murojaat qilaman. U aytadi, bo'lib shuni etib ketaman deb oldidan o'tib qo'yaman. Xuddi shunaqa boshqa futbolchilarga ham tegishli. Nimadir ma'lumot olmoqchi bo'lsam, yoniga borib sekin so'rab qo'yaman. Aytmoqchiman shuni deyman. Agar yo'q bo'ldi, muammo yo'q desa aytaman. Shunaqa yo'lga qo'yib olganman o'zim uchun. Lekin insiderlik qilmayman. Ya'ni yopiq. Menga ko'p ma'lumot ochiq. Men ko'p narsani bilaman. Lekin ko'pi oshkor qilinmaydigan ma'lumotlar, shaxsiy narsalar bo'lishi mumkin yoki hali rasmiyga aylanmagan ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Bilaman, shunaqa bo'lishi kutilyapti, muzokaralar ketyapti, lekin hali imzo qo'yilmagan, pechat qo'yilmagan, u rasmiy emas. Men uni olib chiqa olmayman. Vaholanki olib chiqsam, men zo'r insiderga aylanaman. Biroq bu mani ish joyim, ish joyimga nisbatan men qanaqadir hurmatsizlik qilmayman hech qachon. Oldin misol uchun eshitganimni efirga olib chiqardim. Hozir taqsimlashim kerak. Qaysi biri to'g'ri, qaysi biri noto'g'ri. Chunki menikini eshitganini rasmiy qabul qiladi. Rasmiy xabarlarga tayanishim kerak, shuning uchun farq shunda. Oltin to'p taqdirlash marosimida O'zbekiston nomidan uzoq yillardan buyon boshqa bir jurnalist ovoz berib kelmoqda. Bu yil bu masala e'tibor markazida bo'ldi. Shu o'rinda futbol assotsiatsiyasi ham bu borada shug'ullanmoqdami yoki shug'ullanish kerakmi? Endi o'zi aslida bu France Football erkin nashr bu assotsiatsiya bilan ishlamaydi. Deylik, maslahat olishi mumkin, qanaqadir tavsiya olishi mumkin, biroq bu futbol assotsiatsiyasiga bir qanaqadir bog'liqlik joyi yo'q. Deylik, FIFA bor. FIFA The Best sovrinida bosh murabbiylardan, sardordan tavsiya oladi. Shuningdek, assotsiatsiyadan tavsiya oladi. Qaysidir mamlakatda o'sha adekvat xalq orasida bir qanaqadir e'tiborga ega bo'lgan futbol jurnalisti kimligi borasida tavsiya olishi mumkin. France futbolda bunaqa majburiyati yo'q. O'zligi qanaqadir tizimi bo'yicha tanlab olishadi. Men bilmayman qanaqa tizim bo'yicha tanlab olishadi, lekin uzoq yillar davomida shu Grigori Ritvoladze oldin PFLda ishlagan, federatsiya payt O'zbekiston futbol federatsiyasida ishlagan. Lekin u boshqa yo'nalishda ishlagan, ya'ni matbuot kotibi bo'lmagan. Hozirgi kunda ham bilishim bo'yicha futbol nashrida ishlamaydi. E'tiroz shunga bo'lgan. Ikkinchi e'tiroz shunga bo'lganki, tanlagan o'yinchilari ozgina boshqa saytlarda kulgiga sabab bo'ldi-da, shundan keyin qo'zg'aldi bu mavzu.
ancha yildan beri ko'tarilmagan, hech kim bilmagan ham kim ovoz berishini, lekin u Mason Mount'ni qo'shgandan keyin hamma joyga shov-shuv ketdi-da. Keyin bizga ham ko'p murojaatlar bo'ldi. Hattoki assotsiatsiyada shu narsani aytdikki, agar bizda imkon bo'lsa, o'sha balki xat yozarmiz. Mana bu odam hozirgi kunda biz bilan hamkorlik qilmaydi. Biz bilmaymiz u qaysi nashrda ishlashini. Shuning uchun qaytadan balki ko'rib chiqish kerakdir bu masalani degan narsa ko'tarildi. Lekin bu bizning bevosita vazifamizga kirmaydi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi avvallari O'zbekiston futbol federatsiyasi bo'lardi. Shu o'rinda mana shu futbol federatsiyasi va futbol assotsiatsiyasi o'rtasida qanaqa farq bo'ladi? Assotsiatsiya kengroq, assotsiatsiya tarkibiga yana bir nechta tashkilot kirishi mumkin. Asosiy farq shunda. Keyin Osiyoda juda ko'p mamlakatlarda aynan assotsiatsiyalar faoliyat yuritadi. Shu ma'noda assotsiatsiya nufuzi jihatdan balandroq turadi. Farzandlaringiz kelajakda o'sha qaysi sport yo'nalishi bilan shug'ullanishni istaysiz yoki qaysi sport to'garaklariga berishni ko'rdingiz? Farzandlarimni umumiy qaysidir sportga borishini istayman, chunki o'zi uchun, sog'lig'i uchun, ishonchi uchun. Lekin konkret bir sport turi bilan shug'ullansin degan orzuim yo'q. Bo'ladi-yu, odam niyat qilib tug'ilishi bilan niyat mana shu o'g'lim futbolist bo'ladi yoki boksyor bo'ladi yoki yana tennischi bo'ladi deb turib niyat qilib turib bo'ldi. Faqat shu orzu bilan yashaydi-yu, menda nimagadir shu bo'lmagan. Harakat qilib ko'rmoqchiman, sportga berib, o'zi uchun qiziqib ketsa tortib ketdi. Bo'lmasa, chunki bilamanki, to'g'ri odam qilgan ish odam qiladi-yu, sport professional sportchi bo'lish uchun shunchaki niyat qilishi o'zi kamlik qiladi. U juda katta mehnat, ota-onaning mehnati birinchi navbatda. Bolani bo'ldi, sportga berib qo'ydi, o'zining ishini qildi emas. Uni doimiy har daqiqasini kontrol qilmasa, rejimidan tortib ovqatlanishi, dam olishi, nimaga kuch sarflayapti, nimaga energiya sarflayapti, qanaqa shug'ullanyapti. Ota-onasi asosiy murabbiyga yordamchi murabbiyda qaysidir ma'noda uydagi bo'layotgan jarayonlarni murabbiy nazorat qila olmaydi, u faqat aytolaydi shunaqa qilish kerak deb. Shuning uchun bunaqa rejimga men qanchalik tayyorman deb ham o'ylab qolaman, balki o'sha ma'noda bir konkret sportchi qilaman degan bir maqsadim yo'qdir. Meni maqsadim shu o'qisin yaxshilab, sport bilan shug'ullansin, tarbiya to'g'ri bo'lsa, shu kasbni o'ylaymanki, sekin-sekin uni o'zi ichidagi talantini ochib, kashf qilib borsa kerak. Menda shunaqa yondashuv. Unutilmas bo'lgan bir futbol uchrashuvlari haqida ham bir xotiralaringizni o'rtolasiz. Men aytishim mumkin, menda hayotimda eng esda qolgan turnir aytishim mumkin, 1998-yilgi jahon chempionati. Konkret o'yinni ham ajratib bo'lmaydi. Men butun turnirni mana 94 11 yosh bo'lganman-ku, 98 tabiiyki o'smir bo'lgan 15. Haligi futbolga qiziqib, yotib olib ko'radigan paytlarim, gazetalar o'qib, qaysidir ma'noda o'sha sharhlovchi, sport jurnalisti, televideniyaga bo'lgan qiziqishim ham o'shanda paydo bo'lgan deyishim mumkin, chunki 98-yilgi jahon chempionatini o'sha paytdagi NTV Plus shunaqangi dahshat yoritib bergan tahliliy ko'rsatuvlari, o'yinlarni, haligi o'yinlar sharhi, nafaqat jonli efirdagi futbolni sharhlab berishi, balki o'yinlar tugagandan keyin har bir o'yinga to'xtalib tahliliy sharh bo'ladi-yu. O'shnaqa sharhlarni amalga oshirishi, sharhlovchilarning darajasi, haligi Utkinlar yosh endi kirib borgan payt, Rozanovlar endi kuchga to'lgan paytlari, o'sha davrga jahon chempionati Maslachenkoning shedevrlari. O'sha jahon chempionatida menga oxirgi nuqta bo'lganki, bo'ldi, men ajrala olmas ekanman futboldan, sportdan ajrala olmas ekanman. Va keyinchalik faoliyatimdagi o'yinlarni eslaydigan bo'lsak,
2002 men uchun katta maktab bo'lgan. Chunki 2002-gacha men katta turnirda ishlamaganman. Endi o'zi, endi boshlagan paytim edi. Endi boshlagan payt birdaniga jonli efirda chaqirishga to'g'ri kelib qolgan. Yosh bola bo'lganman, 2002, 19 yoshda bo'lganman, kirganman, lekin kirib sharhlab bir qanaqadir haligi suvga juda unaqa suzishni bilmagan holda tushib, lekin o'sha turnirdan keyin normal suzib ketganman-da. Menga turtki bo'lgan turnirlardan bittasi. U yog'iga har bitta katta turnir, ayniqsa jahon chempionatlari esda qolarli. Keyin men uchun Uelsdagi final esda qolarli, chunki joydan turib sharhlash birinchi marta amalga oshirilgan. Men uchun bir necha Osiyo kuboklari bor e'tiborli. Lekin faqatgina futbol bilan cheklanib qolmaylik. Men uchun nafaqat futbol, masalan, faoliyatimda boks ham katta rol o'ynagan deyishim mumkin. O'sha 2000-yillarda yoshlar kanalida davlatga boshlangan ring qirollari degan ko'rsatuv bo'lardi va biz tanlab-tanlab eng zo'r janglarni berardik. O'sha ko'rsatuv katta rol o'ynagan. O'sha ko'rsatuvda bizga deylik Mike Tysonning faoliyati so'nggi yillarini yoritganmiz, oxirgi janglarini berganmiz. O'sha o'tish davri, super og'ir vazn toifasining eng gullagan davrida Lewis Holyfieldlar davrini yoritishga ulgurib qolganman. Keyingi davr Mayweatherlar paydo bo'lib, Pacquiao'lar paydo bo'lgan. O'sha meksikalik o'rta yengil vazn toifasi yulduzlari paydo bo'lgan davr. O'sha davr boksda masalan yorqin menda iz qoldirgan, esda qolarli janglar bo'lgan va o'sha janglar orqali men boks olamini ham qaysidir ma'noda o'zim uchun kashf qilganman. Yoshlikdan qiziqib ko'rib borish boshqa, aynan sharhlovchi sifatida bir qanaqadir keyingi pog'onaga chiqish yoki keyingi qadamni tashlash o'sha bilan bog'liq bo'lgan men uchun, ring qirollari dasturi bilan bog'liq bo'lgan. Keyin mana hali O'zbekistonda MMA taqiqda edi-da, ochig'ini aytish kerak. MMA ko'rsatilmasdi. Mumkin emas edi, bilmayman qanaqa taqiq, kim qo'ygan, lekin ko'rsatish mumkin emas edi. Men birinchi o'sha UzReportga kelgan davrdayoq rahbariyatiga aytishni boshlaganman. Beraylik shuni, beraylik, juda zo'r sport turi, o'sishga erishayotgan. Ko'p gapirib-gapirib nima qilardim, targ'ib qilardim shu narsani. Keyin har doim ham imkoniyat bo'lmasdi. Yaqin-yaqingacha sekin unga kirishdik. Ungacha men o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi faoliyatimni boshlagan paytimda ham, endi Instagram ochgan paytimda ham buni qanaqadir maydon deb bildim-da, efirga olib chiqa olmagan narsalarimni shu maydonda olib chiqaman deb bildim. Endi bilmadim, kuzatganmisiz yo'qmi, birinchi ochgan paytimda roliklar qo'yishni boshladim. MMA roliklari, UFC yulduzlarini olib chiqishni boshladim, kichik intervyulari. Hozir juda ko'p saytlar shu narsani amalga oshiradi, qisqa intervyularni. Qaysidir ma'noda boshlagan edim-da. Intervyularni tarjima qilib yoki hikoyalarini ozgina qisqa-qisqa aytib berib, bu yoki boks, chunki boksdan ham ozgina uzilib qoldim orada. Shularni sekin-sekin yana tiklab olib, o'sha davr ham muhim bo'ldi. Ya'ni MMA'ni efirga olib chiqqungacha bo'lgan jarayon va efirga chiqib olgandan keyingi jarayon qiziqarli bo'ldi. Mana hozir endi oldin qiynalardim, kimnidir topib shu haqda bir suhbatlashib, tahlil qilishga qiynalardim. Hozir endi shunaqa ko'payib ketdiki qiziquvchilar. Hozir menga o'rgatishadi. Bu bunaqa, bu bunaqa deb gapirib qo'yishadi. Aha deb qo'yaman, lekin o'sha 6-7 yil avval endi shu narsani amalga oshirayotganimda hech kimni topolmasdim. Hech kimni qiziqtirishga qiynalardim ko'pchilikni. Hozir esa aytishadiki, ya bu mana bu mutaxassis, u mutaxassis deb yana boshqa mutaxassislarni ham tavsiya qilishadi. Xullas, mana shu davrlarni eslagan bo'lardim o'zimni sharhlovchi sifatida faoliyatimda esda qolarli. Siz o'yinda deysiz-ku, lekin o'yin masshtabidan sal keyinroq javob berishga harakat qildim. Qaysidir o'yin yil davomida men misol uchun
yuzlab o'yinlar sharhlayman-da. Ajratib bu. Men uchun deylik haligi Xetafe bilan Sevilya o'ynasa ham bir alohida hikoya u. Men unga alohida yondoshaman. Men uchun shu o'yin muhim bo'lib qolishi mumkin. Deylik bu yerda haligi Manchester City bilan Liverpool o'yiniga nisbatan bunisi muhimroq, bunisi esda qolarliroq bo'lib qolishi mumkin. O'yin emas. Faoliyatimda muhim o'rin tutgan narsalar bu yoki turnirlar yoki qaysidir davr. Mana boks etdimi oltin davr men uchun turtki bo'lgan. Shunaqa globalroq narsalar men uchun esda qoladi. So'nggi savolim. Men hozir ham tarjimalar haqida aytib o'tdingiz. Misol uchun men avvaldan Davron Fazilov ingliz tilini juda ham yaxshi bilsa kerak deb o'ylardim. Sababi hech qachon misol uchun tarjimada qiynalmagansiz. O'yin davomida qanaqadir bir bannerlar bo'lsa ham misol uchun haqida gapirib berishingiz mumkin boshqa. Lekin yaqinda bergan intervyularingiz birida ingliz tilini juda ham unchalik chuqur bilmayman deb aytib o'tdingiz. Mana shu ingliz tilini o'zi o'rganishlaringiz qanaqa bo'lgan va IELTS yoki boshqa darajada bormi topshirganingiz? Men bu narsani yashirmayman, uyalmayman. Misol uchun men ingliz tilini zo'r biladigan, erkin gaplasha oladigan odam emasman. Men bazaviy va o'rtacha bilimga egaman. Lekin plus tomoni, men doim tinglab, eshitib, kuzatib boraman. Va o'sha UFC janglarida, futbolda, qaysidir taqdimotlarda, marosimlarda, qurralarda, boks janglarida intervyular, flash intervyular, ring intervyular, bularni hammasini eshitib, qisman tarjima qila olaman, chunki baza bor. O'sha maktab bazasi, universitetda unaqa chuqur o'rgatilmagan, to'g'risini aytishga. O'zim individual shug'ullanganman, keyin yana bitta katta plus shu bo'lganki, oldin ingliz tilidagi telekanalda bo'lardi, televizorda, o'sha kabel televideniyasida, o'sha kanallarni ko'rib, eshitib o'rganganman va o'sha maktab bazasi o'zim individual shug'ullanganim, eshitib o'rganganim plus yana chet elda 3 oylik kursda o'qiganimda o'sha baza shakllangan va keyinchalik ham o'sha eshitish odatim qolmagan. Lekin amaliyotim yo'q, doimiy gaplashib turmayman. Buni evaziga bazam odatda qiynaladi ko'pincha. Biroq faoliyat yuritishim uchun, tarjima qilishim uchun deylik jonli efirda tarjima qilish juda ham qiyin. Hattoki ingliz tilini biladiganlar ham sinxron tarjimada qiynaladi. Bu sinxron tarjima bitta kasb. Bu bitta kasb, bunga o'qitiladi. Yillar davomida 4 yil, 6 yil o'qitiladi. Ana undan keyin tarjimon chiqsa chiqdi, chiqmasa yo'q. Ingliz tilini zo'r biladigan, o'sha siz aytgandek IELTS har xil darajalarga ega bo'lgan odamlar ham turib, kimdir ingliz tilini sinxron ravishda ham eshitib, ham gapirib qilish qiyin. Bu narsa murakkab, men qiynalaman. Shu ma'noda aytganman-da, men qiynalaman bu narsaga. Lekin Xudoga shukr shu tizimni ozgina o'zimga aniqlab olgan tizimim bor, o'zim ishlab chiqqan tizim. Bilish kerak, bazaviy bo'lish kerak har bitta sharhlovchida, chunki duch kelamiz biz bu bilan baribir duch kelamiz. O'zimiz ustida ishlab, sal professionallikka intilishimiz kerak. Keyin bitta narsa borki, meni tanqid qilishganki o'zbekcha tarjima qilsa bo'ladigan iboralarni inglizchasini gapiradi. Save, comeback, shunga o'xshagan so'zlar, har xil pozitsiyalarni aytish, forward, morward. Nima inglizchalashtirib? Men inglizchalashtirmayman. Bu butun dunyo tan oladigan iboralar. Masalan, save'ni ishlatganimda ancha vaqtgacha odamlar ko'nikish qiyin bo'lgan. Shuni o'zbekcha aytsa bo'ladi-yu. Shuning uchun menda bir tizim bor. Endi o'zim bu haqda ko'p gapirish xohlamayman, lekin ko'p xalqaro iboralarni sharhga majburlab kiritganman. Hozir hamma foydalanadi, hozir hamma shuni oson yo'li ekanligini tushunib yetgan. Lekin men bu uchun ma'lum bir ish olib borganman, ya'ni ularni efirga olib kirib turib, odamlarning quloqini o'rgatish. Men nima qilaman? O'sha iborani olib kiraman, butun dunyo ishlatadi, hamma uchun tushunarli, bitta so'zdan iborat. Biz o'yindan tashqari holat degunimizcha ofsayd. Bu oddiy misol.
yoki darvozabon to'pni qaytardi, jamoasini goldan qutqarib qoldikmi? Save. Bo'ldi. Ortiqcha narsa kerak emas. Nima uchun ishlatmasligimiz? Bunaqa misollar yuzlab iboralar. Men olib kirib turib, har bitta efirimda izoh berib ketib, shunaqa boshlayman. O 3-4 oy, yarim yil kerak bo'lsa, bitta so'zni olib kirdimmi? O'shani izohini berib ketib o'tiraman. İzohini berib, qachonki sezaman boshqa sharhlovchilar ham boshladi. Sekin boshlaydi, uni ishlatadi. İşletkenden ki to'xtataman izoh, bo'ldi, tarqaldi deyman-da. Shu tarqalib olguncha izoh berib o'tiraman. Bu mamnaqa so'z, mamnaqa degani. Bir og'iz aytib ketaman deb 90 daqiqa davomida o'sha so'zni uchta ishlatsam, birinchisida aytib ketaman. Mana bu so'zning ma'nosi bu. Shuning uchun til ayniqsa ingliz tili bu bizga kerak, bu chambarchas bog'liq, uni o'rganishimiz kerak. O'zi umuman bugungi zamonga kerak-ku bu sharhlovchi uchun emas, odam o'zini qanaqadir barcha chet ellarga chiqishga chiqishda yoki saytlardan foydalanamiz, har xil vaziyat bo'ladi hayotda, bazaviy bilim bo'lishi kerak, o'qish kerak. Men keyin yana bitta narsa, bu mavzu tildan ochilib ketdi-yu, shuni aytib o'tishim kerakki, sharhlovchilikni ham bitta qoidani ushlab olib turib, o'shanda qolish noto'g'ri. Bu mening shaxsiy fikrim. Mendan ko'pchilik so'raydi-da. Faoliyatingni ma'lum bir qismida sen mamnaqa reaksiya qilarding gollarga yoki sharhingni mamnaqa olib borarding, keyin mamnaqaga o'tding. Hozir bo'lsa bunaqa olib borasan, bu o'zgarib ketadi. Mani uslubim shuki, men o'zgartirib boraman. O'sha zamonasiga, davrga, hammasiga moslab sekin-sekin o'zim keyin qaysidir uslubim eskirganini sezsam, men nimadan sezaman, bu yana bitta narsa, o'zim uchun kashf qilgan narsalarim bor-da, haligi fishka deydi, o'zim uchun men uni qanaqa qilsam bo'lar ekan deb qanaqadir emotsiyamni bildirishi bitta yo'li bor, qaysidir so'z bilanmi yoki nafas olish bilan qanaqadir emotsiyani chiqarib berish yoki sharhda ibora ishlatish, iborani urg'usini berish, qaysidir masalan r ga urg'u berish, qaysidir harfga urg'u berishlarni men o'tirib olib bir o'zim uchun metodikasini ishlab chiqaman. İşləb çıxaman deyə boyiga iboralarga o'xshab bu ham. Bu uslubni men toki sharhga olib kirib, odamlarning quloqiga o'rganib, olib kirib bo'lganimdan keyin boshqa sharhlovchilarda eshitishni boshlaymanu, bo'ldi o'zgartiraman. Uje hammaniki, u uje meniki emas. U hammaning uslubiga aylandi. Birinchi oh degan, uh deganda hamma gapiradi. Nima u oh, voy degan, o'zbekcha gapirgan. Hop bittasida voy, bittasida oh. Hech kim ishlatmasdi uni. Zarba gol deyilardi emotsiyada. Oh, dubano, emotsiya bilan gapirilmadi. Hozir 99% sharhlovchi shunaqa deydi. Bu kichkina detal, lekin shu narsa o'zbek sharhida negadir foydalanilmasdi. Oson yo'li u deb bir qanaqadir tabiiy chiqadigan narsani bizni murakkablashtirardi. Zarba xavfli vaziyat, ko'p so'zlar ishlatamiz. Vaholanki unaqa payt shunchaki o'sha ikkita harfning etilishi ko'proq narsa berishi mumkin-da, anaqa emotsional jihatdan odamlarga ta'sir kuchi ko'proq bo'lishi mumkin. Olib kiraman, hozir hamma foydalananim bo'ldi, men to'xtataman, boshqasiga o'taman. Shunaqa odatim bor. Sekin-sekin nimadirlar qo'shib boraman, lekin hozir ortga qarayman-da, xursand bo'ladigan tomonim ancha-muncha narsa qo'shgan bo'laman. Buni hech kimga gapirmayman. Buni ularni o'zi ham sezmaydi, lekin shuni oladi, sharhda shuni ishlatadi, buni oddiy sharh qoidasi bo'lsa kerak, hamma ishlatadigan narsa deb qabul qiladi, lekin o'zim uchun ichimda xursand bo'lib qo'yamanki, men shuni ishlab chiqdim metodikasini, hozir tarqaldi. Qaysidir ma'noda sababchi bo'lib qoldim degan xursandchilik bo'ladi menda. Davron aka, bugun intervyu uchun vaqt ajratganingiz uchun bir marta minnatdorchilik bildiramiz. Biz uchun juda ham uzoq kutilgan intervyu bo'ldi. Bugungi bizni intervyumiz uchun ajratgan vaqtingizga afsusdamasiz degan umiddamiz. Yo'q, afsusdamasman. Katta rahmat taklif uchun. Shuningda Yashin TV kanalida kuzatuvchilarga ham minnatdorchilik bildirib qolamiz. Ushbu intervyu haqidagi fikr va mulohazalaringizni izohlarda yozib qoldiring. Keyingi intervyularda mehmon sifatida kimlarni taklif etishimizni ham alohida ta'kidlab o'ting. E'tiboringiz uchun rahmat.